chorak asrlik mayitlarga bugun janoza o'qilmoqda. Bu tobutlarda serb kuchlari o'ldirgan bosniyalik musulmon o'g'il bolalar va erkaklarning suyaklari solingan. Ularning shaxsini aniqlash uchun 25 yil vaqt ketdi. Hali yana ko'plab musulmonlarning kimligi ma'lum emas. 25 yil oldin Srebrenitsaga serb qo'shinlari kirishadi. Xalqaro BMT kuchlar musulmonlarni himoya qila olmaydi. Serblar kamida 8000 nafar musulmon o'g'il bola va erkaklarni ajratib olishadi. Keyin serb kuchlari ularni o'ldiradi. Bosniya musulmonlari ko'pi hamon yaqinlari jasadlarini topib dafn eta olishmagan. Srebrenitsaga kirgan serblar 23000 nafarga yaqin musulmon ayol va bolalarni boshqa joyga ko'charadilar. Musulmon ayollarni zo'rlash va tahqirlash avjiga chiqadi. Srebrenitsa xavfsiz hudud edi, lekin xalqaro kuchlar musulmonlarni himoya qila olmasdan ularni o'ldirmoqchi bo'lgan serb kuchlarga topshirib qo'ya qolishadi. Gitler qirg'inlaridan beri Yevropa tuprog'ida bunday qirg'inbarot bo'lmagan edi. Bosniyadagi urush jinoyatlarini musulmonlarni genotsid qilish harakati deb ham atashadi. Lekin ko'plab serblar buni genotsid yoki genotsidga urinish emas, urush jinoyati deb biladilar. Ammo Bosniya urushida o'ldirilgan, tahqirlangan va hayoti ostin-ustun bo'lgan minglab musulmonlar uchun hali adolat to'liq tiklanmadi.